stokkolmdagi hujum ijrochisi rahmat oqilovning qirq to'rt yashar akasi olim oqilov yigirma uchinchi aprel yakshanba kuni samarqand shahrida xavfsizlik kuchlari tomonidan hibsga olindi bu haqda ozodlikka olim oqilovning ikki qarindoshi ma'lum qildi ayni kunning o'zida stokkolda shvetsiya politsiyasi va xavfsizlik kuchlari qo'shma amaliyot o'tkazib hujumga aloqadorlikda gumonlangan yana bir shaxsni hibsga olganlar xabar tafsiloti bilan men sirojiddin islom yaqinlariga ko'ra yigirma uchinchi aprel kuni tushlikdan keyin o'zlarini milliy xavfsizlik xizmati xodimlari deb tanishtirgan uch kishi qirq to'rt yashar olim oqilovni samarqand shahrining janubida joylashgan yangi hayot mahallasidagi uyidan olib ketgan ozodlik suhbatdoshlaridan biri olim oqilovning aynan nima uchun hibsga olinganini bil bilmasliklarini aytdi nega olib ketishganini bilmaymiz ukasining qilmishiga aloqador bo'lishi mumkin olim bir necha kundan beri iztirobda yurgandi ukasining sudida qatnash uchun shvetsiyaga borishni planlashtirayotgandi dedi u olim oqilovning o'ttiz to'qqiz yashar ukasi rahmat oqilov yettinchi aprelda stokkolm markazidagi ko'chalardan birida yuk mashinasini odamlar ustiga aydashi natijasida to'rt kishi qurbon bo'lgan va yana o'n besh kishi jarohat olgandi hujumdan bir necha soat o'tib rahmat oqilov stokholm chetida hibsga olingan va keyinchalik dastlabki sud jarayonida advokatiga ko'ra o'z aybini tan olgan edi olim oqilov hibsga olingan kunning o'zida sokolmda shvetsiya politsiyasi va xavfsizlik xizmati xodimlari qo'shma amaliyot o'tkazib sokolmdagi hujumga aloqadorlikda gumonlangan yana bir shaxsni hibsga olganlar bu haqda shvetsiya politsiyasi yigirma to'rtinchi aprelda ma'lum qildi shvetsiya politsiyasi <imitation> tarqatgan press hibsga olingan shaxs haqida qo'shimcha ma'lumot berilmagan shvetsiyadagi nufuzli ekspress nashri o'z manbasiga tayangan holda hibsga olingan shaxsning chechen jangarilariga aloqadorligini xabar qildi hozirga qadar soodagi hujumga aloqadorlikda gumonlanib rahmat oqilovdan tashqari yana bir kishi hipsda qolayotgan edi ekspress nashrining huquq tartibot idoralaridagi o'z manbasiga tayanib xabar berishicha rahmat oqilov tergov paytida stokolmdagi hujumni sodir etish buyrug'ini ishid ekstremist guruhidan olganini aytgan rahmat oqilov hujum rejasini bir hafta muqaddam tuzib chiqqanini bildirgan reja bo'yicha mashinaga o'rnatilgan portlovchi modda ishga solinishi kerak bo'lgan biroq portlash yuz bermagach qonga belangan rahmat oqilov jinoyat sahnidan qochgan deb yozadi ekspress xabarda shuningdek ta'kidlanishicha rahmad oqilov hujum paytidan hibsga olingunga qadar bo'lgan vaqt oralig'ida ishidagi birodarlar bilan telefon aloqasida bo'lgan